Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Bugun 21-iyul 2026-yil. Bugun sizlarga Urganch Paxtagardan bir bosh semental kasar qo'yib beramiz. Mana, ko'rib olasizlar. Mana, molimizni yerlari. Molimizni yeb kasal garantiya. Molimizni bo'yi 150-155 chiqadi. Mana. Molimizni teraziga ham, dikini ham sotaveramiz. Teraziga 63 ming so'm bo'lmasa o'lchab beramiz yine. 70 ming so'm kerakmi? 63 ming so'm bo'lmasa teraziga o'lchab beramiz. Dikina bo'lsa 38 million baho aytamiz, qaytib kelishib доставка etib beramiz. 45-50 million kerakmi yine? Arzon bahoda semental qochadi. Sizlar temenni og'alarimiz bo'lsa kelaverasizlar. Telefon nomerimiz 77 115 48 38. Manzilimiz boshida aytib o'tgandek, Urganch Paxtakar 9 nohiyasida bo'ladi. Shu bilan videomiz tamom. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bizani kuzatishda davom etinglar. Kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Kommentariyada izohlaringizni yozib qo'yinglar.